Assalomu alaykum azizlarim. Ushbu darsimizda Adobe XD dasturida amaliyot qilib ko'ramiz. Ya'niki landing page design qilib, biz biror bir real loyihani tayyorlashga harakat qilamiz. Men hozir deylik design tanlab oldim. Ma'lum bitta dizaynni. Mana shu dizaynni biz nima qilamiz? Aynan Adobe XD dasturida to'liq o'zimiz noldan ishlab chiqishni ko'ramiz. Bu dizaynni men Behance saytidan oldim. Mana hozir preview holatida ko'rsatishga harakat qilaman. Bu yoqda qizlarni surati ishlatilganligi uchun berkitib qo'ydim. Sizlarga resurslarda yuborilganda ham alohida boshqa surat qo'yilgan holatda yuboriladi. Dizayn unaqa professional yoki juda ham nima mohirona tarzda tayyorlanmagan ekan. Shu sababdan ham tanladim. Maqsad buni yana ham yaxshiroq holatda, yaxshiroq ko'rinishda ishlab chiqamiz va eng muhimi biz hozir qoidalarni bilmaymiz. Ya'ni ki sizlar hali deylik UX ga, ya'ni ki user experience ga yoki user interface qonun qoidalarini tanishmadingiz. Shunchaki biz dastur imkoniyatini o'rganamiz. Ya'ni ki sizlar bilan biz nima qildik? Adobe XD dan foydalanish, Adobe XD imkoniyatlari, undagi tool'larni o'ziga xosligi, mana shular bilan tanishdik va tanishgan bilimlarimiz asosida sizlar bilan nima qilamiz? Endi amaliyot qilamiz. Bu amaliyotimiz qonun qoidalariga asoslanib qilingan amaliyot hisoblanmaydi. Shu sababdan xatoliklar bo'ladi. Doim sizda ham, men ham hozir qonun qoidalariga asoslanib amaliyotni ko'rsatmayman. Sababi maqsad deylik qonun qoidalariga asoslanib dizayn qilish emas, balki shunchaki XD imkoniyatlardan foydalanib bitta veb interfeysni tayyorlash hisoblanadi. Keyingi deylik darslarimiz, keyingi mana shu kursimizni keyingi darslari davomida albatta biz user interface'ga tegishli bo'lgan, user experience'ga tegishli bo'lgan muhim, juda ham amal qilish shart bo'lgan har bitta qonun qoidalarini ketma-ketlik bilan nima qilamiz? O'rganib, fundamental darajada nima qilamiz? O'zlashtirishimiz kerak bo'ladi. Hozir esa amaliyotni boshlaymiz. Demak, ushbu saytimiz qanaqa sayt? Birinchi navbatda portfolio sayti hisoblanadi. Ya'niki biz shunda qabul qilishimiz kerak yoki birorta kompaniyani portfolio sayti yoki shaxsiy bir insonni portfolio sayti, ya'niki u yerda u insonning ish faoliyatiga, karyerasiga tegishli bo'lgan deylik ma'lumotlar saqlanadigan landing page hisoblanadi. Bu yerda endi deep deb nomlangan kompaniyani deylik portfolio sayti ekan. Bu yoqda tepa qismida nima offer berilyapti? Offer deb nomlanadi. Tepa qismida foydalanuvchiga tavsiya, taklif berilyapti. Ya'ni ki bular nima bilan shug'ullanishini aytayapti. Va qanday deylik boyagi servis xizmat ko'rsatadi shu haqida va knopka qo'yilgan get started. Mana shunda ham xatoliklar bor, hattoki knopkani qo'yganda ham. Endi men hozir qonun qoida bilan ko'rsatmayman, balki sizlarga amaliy jihatdan XD dan foydalanishni o'rganib ko'rib ketamiz. Keyingi qismida kompaniya haqida ma'lumot, keyin ularni deylik xizmatlari our services deyilyapti. Keyin pastroqda portfoliosi, ya'niki boshqa kompaniyalarga tayyorlab bergan dizaynlari yoki ishlarini ko'rsatyapti. Va jamoa a'zolari. Bu yoqda ham bekib qo'yganim sababi deylik dizaynda qizlarni surati bo'lganligi uchun men berkitib qo'ydim. Mani prinsipim, ya'niki mani shogirdlarim, men ham doim shogirdlarimga ta'kidlab aytaman. Dizayn qilganda yoki mana shu ish faoliyatingizda umuman qizlarni, ayollarni suratlaridan foydalanmanglar. Maqsad deylik professional dizayn qilish. Deylik uni ayollar bilan nima qilishimiz kerak emas, foydalanib qanaqadir deylik xunuk holatga olib kelmasligimiz kerak hisoblanadi. Va dinimiz ham nima qiladi? Ayollardan bunday o'rinlarda umuman foydalanmaslikni, qolibam suratlaridan foydalanmaslikni juda ham qattiq ta'kidlaydi. Xo'p, endi tag qismida nima berilyapti? Bog'lanish uchun kontakt qismi berilyapti. Ya'ni ki, kompaniya bilan qanday bog'lansa bo'ladi. Shunga bog'liq telefon raqam, email, adres va yana qanaqadir xabar yozish imkoniyati. Shun bilan sayt tugagan ekan. Mana shu saytni biz birgalikda qilib ko'ramiz inshaalloh. Xo'p, endi deylik ishga kirishamiz. Men nima qildim? Alohida bu yoqda artboard tuzib oldim. Artboardimda o'lchami 1600 enligi, balandligi esa ehtiyojga qarab nima qilinadi? Kengayaveradi. Men hozircha uzunroq qilib olaveraman. Xo'p, endi bizda muhim narsani bilib olishimiz kerak. Nima uchun artboardni enini 1600 berdim desa, bu eng optimal o'lcham hisoblanadi. Shunga mana shu o'lchamdan foydalanishni tavsiya qilaman hammangizga. Buni keyingi boyagi
Derslerimiz devamında qoidasi bilan tushuntirib beramiz. Nima uchun 1600 olish kerak va uni nima sababdan ustunligi bor boshqa o'lchamlardan degan savolga ham javob olasiz. Albatta XT ni o'rganish davomida siz deylik qanaqa o'lchamlardan foydalanish haqida darslarni ko'rgansiz. U darslarimiz ancha avvalroq yozilgan darslar hisoblanadi va hozirgi kunga kelib, hozirgi eng oxirgi tajribamizga asoslanib ayta olamanki, eng yaxshi o'lcham bu 1600 deylik artboard o'lchami hisoblanadi va shundan foydalanish eng yaxshi hisoblanadi. Xo'p, demak, ishga kirishamiz. Birinchi navbatda nima qilamiz? Wireframe holatida bu yoqdagi detallarni, ma'lumotlarni chizib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, tepa qismini, header qismini chizamiz. Header qismi o'lchamini enini 1600 beramiz. Xo'p, men hozir o'zimni pastroqqa qo'yib olishim kerak ekan. Biroz kichraytiramiz. Sizlarga xalaqit qilib qolmasin. Hoppa. Xo'p, yana ham kichikroq qilib joylashtirib oldim. Yaxshi. Ketdi. Xo'p, endi mana bitta artboard chizyapman. Bu artboarddan asosiy maqsad nima qilyapman? Tepa qismidagi header qismini tasvirlash hisoblanadi. Borderni olaman, filini qanaqadir to'qroq rangga bo'yayman. Endi mana shu ikki qismga qanaqadir qismga bo'lingan ekan. Mana misol uchun xohlasam bo'lib olsam bo'ladi, xohlasam bir buton qilib turib tayyorlasa ham bo'ladi. Keyin ustiga surat qo'yiladigan qismini ham alohida chizib olish kerak bo'ladi. Xo'p, endi eniga 1600. Xo'p, endi balandligini 900 beradigan bo'lsak, bu nima standart? 16 ga 9 o'lcham bo'yicha standart nima o'lcham hosil bo'ladi? Ya'niki 16 ga 9 o'lchamini hammamiz bilamiz, Full HD ekran o'lchami hisoblanadi. Endi bu yerga boyagi surat qismi uchun alohida rectangle chizishimiz mumkin yoki mana shu rectangle'ni o'zidan bitta nusxa olib, deylik uni filini to'qroq qilamiz. To'qroq qilib mana shu joyga qo'yib, endi uni nima qilaman? Mana shundoq qismga bo'lsam bo'ladi. Qismga bo'lish uchun qanaqa turib bo'laman desa, e'tibor qilamiz. Bunda biroz suratga ko'proq hudud berilgan ekan va suratga qandaydir kvadrat o'lchamdagi hudud berilgan. Eniga ham xuddi shunaqa, deylik 900 qilib turib beramiz. Balandligi 900, eniga ham 900 qilib berdim va buni mana joylashtirdim. Mana shunda holatda. Endi man dizayn qilish vaqtida e'tibor qilsak, layout yoqib qolganman. Grid deb nomlanadi bu yoqda bo'limi. Xo'p, mana shu layoutdan maqsad nima deyilsa, layout bizni o'rgandik, ko'rib chiqdik. Avvalroq bu narsa bilan darslar davomida tanishgansiz. Ma'lumotlarni tartiblashda, dizayn komponovkasini, ma'lumotlarni joylashtirishda nima layout bizga yordam beradi va tartibli ish chiqishi uchun layout muhim hisoblanadi. Layoutni har xil qilib yoqib olish mumkin, lekin men hozir layoutdan foydalanmoqchi emasman, chunki biz qoidalarga asoslanib tayyorlayotganimiz yo'q. Shuning uchun layout juda ham muhim emas. Lekin nima qilishimiz kerak? Mana shu dizaynni yaxshi holatda ishlab chiqishga harakat qilishimiz kerak. Nima sababdan layoutdan foydalanmayapman deyilsa, hozir biz XT'nin imkoniyatlarini o'rganyapmiz. Balki interfeys dizayndagi qonun qoidalarga deylik rioya qilishni emas. Shu sababdan bunaqa jiddiy qaramaymiz ishga. Xo'p, keyingisi bu yoqda bo'ladigan button. Misol bizga hozir kerak bo'ladi layout, mayli, layoutni hozir men o'zim uchun sozlab olaman. Demak, layoutni deylik 8tali layout beraylik va ikki yoniga necha masofadan beramiz deyilsa, xo'p, ikki yoniga 160 masofadan beramiz. 162 ga to'g'ri kelar ekan. Bu yoqdan 162, bu yoqdan 162. Xo'p, endi bu yoqqa nima qilamiz? Button chizaman men. Xo'p, bu yoqda masofalar kam ekan. Bizni namunamizga qaraydigan bo'lsak, ikki yoniga berilgan margin deyiladi. E'tibor qilamiz. Mana shu masofalar kamroq ishlatilgan ekan. Taxminan 120 berib ko'raman. Xo'p. 120 berganimda menimcha men o'ylagan holatga yetib keldi. Xo'p, surat uchun hududni biroz kichraytiryapman. E'tibor qilamiz. Keyin suratni tepa qismiga e'tibor qilamiz. Bu yoqqa nimalar berilgan? Ijtimoiy tarmoq manzillari berilgan ekan. Xuddi shu narsani biz nima qilib olishimiz kerak, chizib olishimiz kerak bo'ladi. Men buning uchun nima qildim? Boyagi
главный rectangle dan nusxa oldim va uni nima qilaman? Bu yerga joylashtiraman. Xo'p, men Figma dan foydalanaman. Doimiy ravishda men dizayn qilish uchun Figma dan foydalanaman va XT bilan bitta chiqisha olmaydigan holatlarim bor. Nima deyilsa, e'tibor qilsak, XT da ekranni yaqin qilib uzoq qilish chappa holatda ishlaydi. Ya'niki Figma boshqacha, XT boshqacha. XT qanaqadir non-standartroq uslubda yaqinlashtirib, uzoqlashtiradi. Alt bilan deylik sichqonchani mana bu joystickini aylantirgan vaqtimizda qanaqadir chappasiga aylanadi. Misol uchun XT da oldinga yaqinlashtirilgan narsa, Figma da uzoqlashtiriladi. Mana shunaqa bir-biridan farq qiladi. Shuning uchun birozgina nima qiladi? Qiynaydi foydalanishda. Xo'p. 250 qanaqadir keyin ehtiyojga qarab buni to'g'rilaymiz. Mana buni 80 qilib qo'yamiz. Xo'p. Endi mana shuni o'zidan men nusxa olaman deb button uchun foydalanaman va filini nima qilaman? Bu yoqdagi men ishlatayotgan surat filiga bo'yab oldim. Xo'p. Endi keyingi narsalar, bu yoqda yozuvlar, yana boshqa narsalar bor. Ulardan oldin nima qilishimiz kerak? Tagidagi ma'lumotlarni, ya'niki frame'larni chizib-chizib ketamiz. Xo'p, bundan emas, mana bundan nusxa olamiz. Buni ham albatta nima qilishimiz kerak? Suratgacha bo'lgan qismini alohida qilib olamiz. Mana kichraytirib oldim va tagiga mana joylashtiryapman. Suratniki biroz kattaroq ekan. 900 qilib qo'yaman. Xo'p, surat turgan narsa uchun alohida bu yoqdan chizib olamiz. Surat uchun Xo'p, suratni eng yaxshi o'zi standart o'lcham 16 ga 9, hammamiz bilamiz, keng tarqalgan o'lcham. Xohlasak 16 ga 9 bersak bo'ladi. 16 ga 9 berishimiz uchun deylik, eni 16, balandligini ham nima qilamiz? 9 qilib olamiz. 9 qilib turib kichkina mana bunaqa sazlatib olamiz. Keyin buni agar biz kattalashtiradigan bo'lsak, biz xohlayotgan natijaga chiqiladi. Ya'ni shift bilan kattalashtirishimiz kerak, o'sha standart saqlab qoladi shunda. Mana suratni xohlasak bunaqa o'lchamda ham bersak bo'ladi. Bu standart o'lcham. Xohlasak bu yoqqa video ham qo'ysak bo'ladi. Shu tomonlarni nima qiladi? Zo'r hisoblanadi. Xo'p, endi masofalarda taxminan men hozir 120 masofa beraman. Bizda layoutimizda ikki yonida 122 berilgan ekan. Shuning uchun 120 ga yaqin bo'lgan o'lchamdan foydalanyapman. Xo'p, mana 120 o'lcham bu yoqqa ham berildi. Buni endi tepaga tortib qo'yaman. Xo'p, ana endi biz nima qilib olyapmiz? Biz o'zimiz uchun kerakli qismlarni tayyorlab ketyapmiz. Endi mana shu yerda o'zida men wireframe qilib o'tirmaymanda, tezda nima qilaman? Ranglarni berib, kerakli narsalar bilan ishlab ketishim kerak bo'ladi. Buni qora rangda ekan, xuddi shunaqa qora va juda ham e'tibor qilamiz, juda ham to'q rangda turibdi. Buni biroz ochroq holatga qo'yib olaman mana. Qanaqadir biroz ochroq holatda va bu yoqda surat ketadi. Ana endi bu yoqda nimalar ketadi? Ma'lumotlar ketyapti, knopka ketyapti. Xo'p. Knopkani oq rangda bo'lyapti. Buni ham oq rangga o'tkazib olamiz. Xo'p, ichiga yozamiz endi. Startup boshqacha yozilib qoldi. Xo'p, to'g'rilandi. Endi xo'p, filini qop qoraga emas, qanaqadir 28 ko'rinishdagi rangga beramiz. Ya'ni tim qora juda ham kontrast kuchaytirib yuboradi. Xo'p, endi button o'lchamini to'g'rilab olishimiz kerak. Button o'lchamini ichidagi yozuv mana 20 berildi. Helvetica New'dan foydalanyapman. Ketdik mana. Helvetica New bo'lsa, Helvetica New. Mana shu bundan foydalanib dizayn qilamiz. Xo'p, ikki yoniga mana 40, 20, 30 uslubida ketamiz.
Bu yolda hazır mən qaydalarını işletmeyip ben xalasam yeniyem uzağıra oturup çünkü markezge ne kadar tekstle koyuşum mümkün oladı. Markezge mənə tekstle koydum. Get started deyken tüğmanı. Şimdi tepesindeki yazıyla Digital Agency deyken yazını yazalımız. Digital Agency okrayında Helvetki New'da fakat juft rakamlardan faydalanmamız degan qoida qo'yamiz o'zimizga qisqagina qoida. Bu nimaga yordam beradi bizga? Deylik, boyagi ishimizni nisbatan yaxshiroq chiqishiga, tushunarliroq chiqishiga yordam beradi. Shuning uchun birozgina qoida ishlatyapman. Ya'niki bu qoida aslida yozuv qoidasi hisoblanmaydi. Yozuvlar bilan ishlashda alohida o'zini qoidalari bor. Shulardan foydalanamiz kelajakda. Xo'p, endi Digital Agency'nin regular holatda emas, buni qanaqadir medium, medium hol, bold holatda juda ham bo'lib ketyapti. Medium holat menimcha o'sha bizga yetarli holatga olib keladi. Xo'p. Inter, inter shriftidan foydalanaylik, menimcha o'shanga o'xshab ketsa kerak. Inter. Mana, inter yaxshiroq chiqadi nisbatan. Xo'p. Endi qalinligini to'g'rilaymiz. Mana uni semi bold qilamiz. O juda ham zo'r tushdi. Xo'p, endi We are creative degan yozuv bor ekan tepa qismida. Holisi caps lock bilan yoki Xo'p, endi buni kichraytirishimiz kerak. Kichraytirgan vaqtimizda necha? Taxminan 16, ya'niki juft raqamlardan olib ketyapman. Endi bu yoqqa nima beramiz? Harflar orasiga masofa berishim kerak. Qanaqadir kengroq masofa qilib ochib olishim kerak. Buni taxminan bo'lishi mumkin 20 berib ko'raman. 20 kamlik qilyapti. Bo'lishi mumkin 60 beramiz. Mana 60 menimcha yaxshi chiqdi. Harflar raqamlar orasi yaxshi ochildi. Xo'p. Yana ham ochib olgan yaxshi ekan, chunki aslida, ya'niki bizning namuna dizaynimizda kengroq berilgan ekan. 120 atrofida beramiz. Xo'p, bu yaxshi chiqdi nisbatan. Endi masofa taxminan 10 piksel atrofida masofa saqlagan yaxshi doim. Xo'p, mana mana shunday holatda ishlab oldik. Endi tepasidagi social media ikonkalar turadigan narsani ham rangini ko'kka bo'yab olamiz. Get started qo'yildi. Endi tagidagi yozuvlarni yozib olishim kerak. Yozuvlarni mana mana shu get started shrifti bilan ketadi. Ya'niki mana shuni o'lchamida. We pride our selves in great work ethic. Xo'p. Mana hozir yozayotganimda e'tibor qilsak, spelling bor, ya'niki grammar spelling turibdi. Xo'p, buni sozlab olsa bo'ladi. Adashmasam, hozir preferences language yo'q. Mana edit degan spelling and grammar degan qismni. Agar bu biz o'zbek tilida dizayn qilayotgan bo'lsak, spelling and grammarni o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Agar o'chirib qo'ymaydigan bo'lsak, yozgan narsamizda o'zbekcha so'zimizni inglizchaga o'girib olishi mumkin avtomatik. O'shanda noqulaylik tug'diradi. Ha, ingliz tilida yozayotgan bo'lsak, bu qulay. Xato yozsak to'g'rilab ketadi. Providing and results. Xo'p, rangini oqqa bo'yab olamiz. Xo'p, endi buni qanaqa holatda tasvirlash kerak yozuvdi. Hozir uzun holatda turibdi. Kimdir nima qiladi? Mana bu yerda mundoq ushlaydi-da, enter tugmasini bosadi. Bunaqa qilmaslik kerak. Buni nima qilamiz? Alohida bu yoqda e'tibor qilamiz. Turlari bor. Auto width, auto height,
Keyin fixed size bor. Biz auto height ga qo'ydik va mana shundoq pastga tushiramiz. Avtomatik o'sha virgulgacha ham pastga tushiradigan bo'lsa, eng yaxshi holatga yetib keladi. Ya'niki biz xohlaydigan holatni nima qiladi? Ko'rsatadi. Endi bunda qatorlar orasini ochishga ihtiyoj bor. 24 emas, biz biroz beramiz bunga. 28 beramiz. Yoki undan ham kattaroq ekan. 28 emas. Taxminan 30 atrofida biroz beramiz. Masofa keyin tepasidagi yozuvga nisbatan bo'lgan masofasini 20, buttonning masofasini 40 qilaylik. Xo'p, we are creative degan yozuvni medium holatda berishimiz kerak. U juda ham qalin bo'lib ketib qopti. Xo'p, hamma narsa to'g'ri holatda turibdi. Bizga kerakli holatda. Va ana endi buni qayerga joylashtirgan yaxshi desa, eng o'rtasiga to'g'rilagan yaxshi. Eng o'rtasiga to'g'rilaganimiz yaxshiroq. Yoki biroz pastga tushib qolgandek ko'rinyapti, o'shanga teparoq qo'ydim mana. Yaxshi. Ana endi qolgan qismiga o'tib ketamiz. Tagida keyingi qismlari about agency yana boshqa ma'lumotlar bor. Xo'p, bu holatda ham e'tibor qiladigan bo'lsa, noto'g'ri dizayn qilingan. Nima noto'g'ri dizayn qilingan? Ranglarni to'g'ri tanlamagan. Orqa fon qora bo'ladigan bo'lsa, qorani ustiga ko'k bilan yoziladigan bo'lsa, yaxshi chiqisha olmaydi. Mana shu yoqda xatolik bor. Biz nima qilamiz? Tepadagi tajribamizdan foydalanamiz. Angroup qilib turibman hozir mana. Tepadagi tajribamizdan mana nusxa oldim. About agency bo'lyapti endi. Who we are degan yozuv bo'lyapti tepasiga. Xo'p. Mana bu surat juda ham ko'payib ketgan ekan, ya'niki sal qisqartiramiz. Mana mana shunday holatda. Masofalarni to'g'rilab olaman. Xo'p. 120 qo'ygandik, biz bergan masofamizni shu masofani yana to'g'rilayman. Xohlasak, mana nima qilsak bo'ladi, rectangle'ga masofani qo'shsak bo'ladi. Xo'p. 14 bo'lib turibdi. Hop, plus qilamiz, 6 ni qo'shamiz. Balandligi. Shunda mana 120 bo'ldi. Xo'p, ketdi. Endi tagiga yozuv yozish kerak ekan. Mana mana shu tekstdan foydalanaman. Endi 20 masofa qo'yiladi. Bu tagini cho'zdim. Bu yoqda masofasini taxminan mana shu ustungacha to'g'rilab qo'ydim. Endi bunda biz plugindan foydalansak bo'ladi. Biz bilamiz qanaqa pluginlar bor edi. Boyagi Lorem Ipsum degan plugindan foydalansak bo'ladi. Bu yoqqa plus tugmasini bossak yoki Discover Plugins degan tugmani bosib, nima qilsak bo'ladi? Pluginlarga o'tib olsak bo'ladi. Qanaqadir sekan. Xo'p. Ha, menga Creative Cloud'da update qiling deyapti. Mayli, update'ni bosib qo'ydim, hozir birozdan keyin pluginni olamiz. Xo'p, mana shunaqa yozuv, bu yoqqa ham qanaqadir button qo'shsa bo'ladi yoki faqat yozuvni o'zi bilan cheklansak ham bo'ladi. Surat ketdi mana, surat bu yoqda surat turadi. Keyingisi about our services ketyapti, ya'niki our services bizning xizmatlarimiz haqida, xizmatlarimiz degan bo'lim. Xo'p. Xolisi mana uchmuch ulab olsak ham bo'ladi. Xolisi ulamasdan turib qilsak ham bo'ladi. Buni ko'rinishidagi holatda ham tasvirlasak bo'ladi. Xo'p, buni olamiz, suratni olamiz. Mana bunday holatga o'giramiz.
Biraz kichikroq qilaman. Xo'p, eniga taxminan beraman, men 600 beraman. Mana mana shuni bu yerga joylashtiramiz. Endi bu qancha kirgan mana bu ichkariga, o'shani bilishimiz kerak. Shunga qarab turib biz ham shuncha kiritamiz mana. Bunda olib boradigan bo'lsak, kirgan masofasi uchun nima qiladi? Bu tekislaydi mana. Hozir yaqinroq boraylik. Mana tekislab oldim ben. Endi nima qilaman? Pastga tushiraman. Pastidagi rectangle'ni ortasiga mana to'g'riladim. Bu yerda surat bo'ladigan qismda. Xo'p. Endi e'tibor qilsa, our servicesda telefon surati turibdi. Hozir biz buni ishlatmaymiz. Bizga bu narsa kerak emas. Lekin men bu bosh qismida ketayotgan yozuvlardan foydalanamiz. Xo'p, endi about agency'ni o'lchami kichikroq bo'lishi kerak ekan, chunki glavnisida eng header qismida eng katta o'lcham ishlatilinadi, ya'ni headline 1, kenglarda kichikroq bo'ladi. Kenglarni taxminan 60 ishlataylik. Shunda maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Xo'p, rangini 28 28 rangga berib olamiz. Xo'p, masofasini qanaqa ishlatamiz? Ana endi mana shu qiziq bo'ladi. Masofasini e'tibor qildik, tepaga, pastga 120 dan berdik. Uni bitta gruppa qolaman. Xo'p. Mənim üçün 120 versək həm bolədi bunu gəyəm. Xob, mənim 120 məsafə verdim. Xob, our services. Caps lock nə yalnız gələyəm. Xo'sh. Endi keyingi tag qismida esa mana servislar ketyapti, keyin ikonkalar joylashtirilgan bo'ladi. Mana shu narsalar ma'lumotlar tartib bilan berilgan. Xo'p, va pastki qismlarni tayyorlab ketaveramiz. Keyingi mana bu yoqda ma'lumotlarni qo'yib ketamiz. Xo'p, onlayn marketing shunaqa ma'lumotlarni qo'yamiz. Xo'sh, mana bu yoqdagi yozuvdan foydalanaman men. Xo'p, buni tekst yozuviga o'tkazib olaman. 28 28. Xo'p, endi onlayn marketing. Xo'p, onlayn marketing. Endi mana shuni o'zini sozlab olaman men. Semi bold holatda yo'q. Menimcha medium holatda eng yaxshi tushadigan holati medium sal ingichkalik qilar ekan. Semi bold. Semi bold yaxshi tushdi. Xo'p, endi o'lchamini biroz kattaroq qilaman. 24 o'lchamga o'tkazdim. Men buni o'lchamini xolisi 16 pikselga o'tkazsak bo'ladi buni o'lchamini. Juda ham mayda bo'lib ketib qoladi menimcha interfeysga nisbatan, chunki bu qanaqadir asosiy portfolio sayti bo'lganligi uchun yozuvlar asosan reklamaga, auditoriyani o'ziga jalb qilishga qaratilgan bo'lganligi uchun qizuvroq holatda turishi kerak. Shuning uchun o'lchamlar kattaroq bo'lgani yaxshi. Mana 18 berdim. Endi oddiy rangdan ko'ra bu nima ochiqroq rang ishlatilgan ekan. Pipetkani olaman deb bu yoqda ishlatilgan rangni xolisi urvosi bo'ladi. Xolisi bu yoqdan do o'zimiz tanlasak bo'ladi. Xo'p, keyin mana bu yoqda 0 yozadigan bo'lsak, avtomatik o'zi auto holatda beradi. Autosi 20 ekan, men 24 o'lcham beraman buni. Orasiga 24 ham kichkinalik qildi. 26. Mana mana shu yaxshi. Ya'niki nimaga qatorlar orasidagi masofa qancha kengroq bo'lsa, yozuvni o'qish qulayligi shuncha oshadi.
Ana mana shu yerda enter bo'lib qolgan ekan yozuv. Online marketing ketdi. Bular birozgina surilgan ekan. Biz ham suramiz, maksimal surishga harakat qilamiz, chunki qolgan narsalar ham sig'ish kerak ekan. Ha, bu chekkaga taqilgan ekan. Biz ham mana shuni qilib turib taqab ishlashimiz kerak ekan. Masofasi taxminan 11 sm yaxshi. Xo'p. Shundan bitta nusxa olaman. Va mana mana shunga qanaqadir chegara qo'yish kerak mana shunaqa. Emasam bir-biriga xalaqit qilib qoladi. Umumiy berilayotgan masofa 59 emas. Biz boya 20 masofadami qanchadan foydalandik o'shani ko'ramiz. 40 berganimiz yaxshi. Yaxshigina bo'lib turadi orasidagi masofani. Mana. Endi online marketing kingisi ko'ramiz. Web development. Aha. Bizniki katta bo'lib ketyapti nisbatan. Yozuvlarimiz 20 berganimiz menimcha eng yaxshisi ekan. O'zi. Xo'p. To'g'rilab chiqamiz. On. Xo'p. Endi buni men layoutga tekislayman. Mana men shu layoutga tekisladim. Endi orqasini nima qilaman? Orqasini qo'shib yuboraman bu yerga. Xo'p, ketdi. Keyingi narsa website design. Keyingisi SEO optimization. SEO optimization. Xo'p, bizda yana bitta narsa, yana bir muhim narsa, masofalarni yana ham kengroq qilishimiz kerak ekan. Chunki hozir ikonkalar qo'yiladi. Ikonkadan kelib chiqib biz masofani yana ham kengaytiramiz. Hozircha shunda holatda tursin. Ikonka uchun nima qilamiz? Alohida rectangle chizaman bu yerda men. 24 ga 24 rectangle qilaman. Xo'p. Xo'sh. 24 iniga balandligiga 24 kvadrat. Xo'p, pipetka bilan rangini urib qo'yamiz. Masofasi. Xo'p, bungacha bo'lgan masofasi 10 emas, 20. Mana mana shunday holatda. Xo'p, o'zi bitta tayyorlab repeat grid bilan o'zi ko'paytirib olsak bo'lardi. Endi men hozir bittalab tayyorlab ko'rsatib beryapman sizlarga. Xo'p, repeat grid bilan mana shu ishni qilsak yana ham yengilroq, osonroq bo'lardi aslida. Tezroq ham bitardi. Xo'p, endi bu yoqqa bo'lgan masofani to'g'rilaymiz. Bir-biriga oraliq masofasi buni 40 qilishimiz kerak endi. Xo'p. Keyin yana bitta narsa, men tagida oxirida gap oxirida bitta so'z emas, ikkita so'z qolsa yaxshiroq hisoblanadi. Mana mana shunday holatda tugagani yaxshi. O'zi e'tibor qilamiz, mana eniga bo'lgan chegarasini mana shunday belgilaymanda hammasini. Shu eniga bo'lgan chegarasini qo'yaman hammasiga mana. Umumiy holatda e'tibor qilsak,
sifatliroq ko'rinadi. Ikkita, ya'niki ikkita so'z pastga tushadigan bo'lsa, ya'ni to'lib turadi. Faqat tagida bitta so'z qoladigan bo'lsa, bu xunuk ko'rinadi dizaynda. Mana shu narsaga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Masofasini to'g'rilaymiz. 40 beramiz tagidagilarni masofasini. Bo'ldi. Ana endi biz xohlaydigan holatga keldi. Endi ikonkalar bu yoqqa joylashtiramiz. Demak, xo'p, endi pastki qismida portfolio degan joyiga keldik. Bundan nusxa olaman. Va markazga to'g'rilayman. Masofasini necha beraman? Biz bilamiz 120 dan foydalanyapmiz. Xuddi shunaqa 120 masofa ishlatamiz. Xo'p. Ichidagi yozuvlarni markazlashtiraman. Markazlashtirganda nafaqat bu yoqda, hattoki bu yoqda yozuvlarni o'zini alohida markazga to'g'irlash imkoniyati bor yozuvni. Shuni bosib qo'yishimiz kerak. Our works. Hop, portfolio deb yozdik. Endi masofa hamma narsa yaxshi. Ana endi bu yoqqa o'lchamlarni berishimiz kerak, surat turadigan o'lchamlar. Ketyapti, e'tibor qilsak 4 taga bo'lingan ekan. 2-2tadan to'g'ri keladi shunda. Mana shu joyda juda ham asqotadi. E'tibor qilsak bu yoqda ham hamma narsada bizga nima layout rosa asqotyapti. Bu yoqda ham hozir layout bizga juda ham asqotadi. Nima qilishdi desa, mana shu suratni 4 qismga bo'lib olish uchun masofalarni va asli surat o'lchamini o'z-o'zida mana eniga 399 o'lcham berildi va mana shu nima qildi bizni eng to'g'ri o'lchamimiz ekan. Agar bizda agar layout yoqilmagan bo'lganda edi, bunaqa o'lchamni biz hosil qila olmasdik. Buni sababi bizga yordam berayotgan narsa. Xo'p. Qandaydir 80 mi? Mana shunaqa masofa bergan yaxshi. Xo'p, 120 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 60 dan qolyapti. Demak, 60 beramiz. Mana. Tepadagi masofaga nisbatan, ya'niki teng yarmini berdim. Endi pastiga yozamiz. Bu ham xuddi shunaqa markazida tursin. Xo'p, bu ham 120 masofa bilan qolish kerak. Meet the staff. Our team. Hop. Yaxshi. Hop, ana endi team uchun ham xuddi shu rektangellardan foydalanamiz. Tepadagi bundan bitta nusxa olaman. Masofasi mana 60 bilan qo'yildi. E'tibor qilsak, mana bog'liqlik ko'rsatyapti-da, ya'ni taalluqlilik. Mana bunda masofalar xato berganligi uchun tepaga tegishli bo'lyapti, pastgami mana shu noaniqroq holatda chizilgan. Biz mana shu narsani to'g'ri holatda chizishga odatlanishimiz kerak. Xo'p, endi bundan yana o'zidan bitta nusxa olamanda. Xuddi shundoq kichikroq holatni tagiga nima qilaman? Mana bunda o'rnatish uchun, joylashtirish uchun foydalanishim mumkin bo'ladi. Xo'p, endi ochiqroq rang berib qo'yaman hozircha. Xo'p. Rangini asliga bo'yab qo'yamiz. Balandligini qanaqa berganimiz yaxshi. Balandligini demak, filini to'g'riladim. Buni balandligini bitta ko'ray. Balandligi 80 ekan. Buni ham 80 qilganimiz yaxshimikan? Hop, yo'q, 80 qilsak ancha kichkina bo'lib qolar ekan. Mana 80 berib turaylikchi, keyin ko'ramiz yana. Yo'q, kichkinalik qildi. Hop, 120 turib turaversin. Hop, hammasiga mana shu holatni qo'yib chiqaman. Mana joylashtirib oldim. Ana endi tagidagi footer qismiga yetib keldik. Xuddi shunda artboard to'shayman. Mana tortib olaman pastroqqa. Xo'p, footer qismi qanaqa holatda ketadi? Mana our services holatda, stilda yozilgan yozuv holatida turibdi.
Mana shuni to'g'irlab bera olamiz. Masofa 120 tepaga. Har doimgidek. Xo'p, ichidagi yozuvlarni to'g'irlaymiz. Keep in touch. Contact us. Hop, keep in touch. Ketdi. Hop, endi tepadagi bu ma'lumotlarni olaman. Pastga tortib olaman bularni. Xuddi shunday footerda ham bulardan foydalanamiz. Xo'sh, endi kartaga qanaqa holatda kartani chizib olsak bo'ladi? Mana mana bu deylik bizda nima bor? Bu 150likdan berilgan ekan. Mana shunda xatolik ketibdi. Shuni to'g'irlashimiz kerak. 120 tepasiga ham mana bu 120 qilishimiz kerak. Chunki biz buni qoida chiqarib oldik o'zimiz uchun. Mana mana bu suratda ham xuddi shunaqa mana. Oraliq masofasi 120 edi. Deylik orqasidagi rektangulga nisbatan mana shunda xatolik ketgan ekan. Shuni yana to'g'irlab qo'yaman o'ziga. Uni o'chirib tashlayman mana shu joyga tashlab. Mana shu yerga joylashtirdim mana. Xo'p, mana bu yoqda masofalar endi surilib ketdi 180 bo'lib. Mana shularni bitta surib qo'ysak to'g'rilanadi, yana masofasi 180 emas, 120 qilib qo'yamiz. Mana. Xo'p, to'g'rilandi. Endi davom ettirib ketaveramiz. Xo'p, buni deylik balandligiga 438 mi? Endi eniga ham 438 berishimiz kerak bo'ladi. Yo'q, to'xtaydi. Adashdik. Balandligiga hop o'rni almashib qolgan ekanda, bu aylantirilgan narsa ekan. Aylantirib qo'yilgan ekan, shuning uchun sal boshqacharoq ko'rindi. Mana hop to'g'riladik. Kattaroq qilib mana kvadrat holatga keltiramiz. Endi bu yoqda nimalar bor ekan, e'tibor qilamiz. Bu yoqda ma'lumotlar turibdi. Ya'niki ism, familiya, shunga o'xshagan narsalar va xabar yozish imkoniyatini beruvchi narsalar turibdi va button turibdi tagida. Biz nima qilamiz? Buttondan foydalanamiz. Bu yoqdagi tepadagi buttondan bu nusxa ko'chiraman. Xo'p, buttonni deylik ichidagi alohida rektangulga kirib olaman. Buni filini o'zgartiramiz, ichidagi yozuvini, rangini oqqa o'zgartiramiz. Send message degan yozuv yozish kerak ekan. Hop, send message markazga to'g'irlab qo'yaman. Mana shu o'zi ichida yozuv markazga turganligi sababidan ichidagi yozuvni mana shu alohida center qilib turib sozlab qo'yadigan bo'lsak, yozgan vaqtimizda ham nima qiladi? Markazdan tarqaladi yozuv. Mana. Mana shu narsa yaxshi. Hop, send message. İşte turib tursin. Hop, tepasidagi ma'lumotlarni taxlab olaman. Keyin qolgan narsalarni to'g'rilaymiz. Xo'sh. Discover plugin mana ishladi. Xo'p, pluginni o'rnatib olamiz. Plugin Lorem deb yozaman. Mana Loremsim install qilamiz. OK. Xo'p, bu o'rnatguncha ham bu turib tursin. Bu mana o'rnatdi. Tepa qismidagi mana bu yozuvda biz ishlatgandek Lorem ismida buni topib olgan ekan manda. Hozir uni o'chirib qo'yamiz. Bitta nusxa olib. Text fill the placeholder text last settings. Hop. Tashlab ko'ramiz. Yozuv tashlab berdi. Qayoqdandir misol nuqta qo'yib to'xtatib qo'ygan yaxshi. Mana mana shu yerda. Mana shu joydan nuqta qo'yamiz, yetadi. Xo'p, bu yoqda ikki qator gap bo'lgan ekan. Xolisi shunaqa qilib turib ikkita qismga bo'lsak ham bo'ladi, mana bundoq qilib. Xo'p, endi bizda e'tibor qilamiz alohida
Nima bor? Boyagi o'ziga xos. Mana bizda nima bor edi? Abzas bor edi. Mana shu abzasni hosil qilish uchun bu yerda abzas imkoniyati bor. Shundan foydalanamiz. Bunga ham 16 piksel beraman yoki kengroq ham bersak bo'ladi. Ehtiyojga qarab beriladi. Mana man 16 piksel berdim oraliq masofasini. Shu bilan ikki qismga bo'lindi bu. Xo'p, davom ettirib ketamiz. Bu joyini qilib qo'ydik. Endi qolgan ma'lumotlar name, email, xo'p, subject, message qolgan narsalarni ham yozib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Demak, ana endi bu yoqda name, email, subject, message mana shu xabarlarni yozib olishimiz kerak ekan. Xo'p, endi buni har xil holatda tayyorlasa bo'ladi. Hozir bu ishlatgan stilda biz ham xuddi shu stilda qo'llab ketaveramiz. Xo'p, demak buning uchun nima qilamiz? Line'dan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Va e'tibor qilsak, ochiqroq line'dan foydalanish kerak. Maqsad nima deyilsa, maqsad juda ham bo'rtib ko'zga tashlanmasin. Yetarli darajada bo'lsa bo'ldi. Ya'niki maqsadni namoyon qiladigan darajada rang berish kerak bo'ladi, ya'niki borderga. Xo'p. Taxminan mana shunaqa. Xo'p. Hozir yana bitta chizib olyapti. Pastroq qo'yib qo'yaman. Endi masofasini to'g'rilaymiz. Buni masofasi bir 80 masofa beramiz. Shunda bizda umumiy hisob kitobimizga to'g'ri bo'lgan masofa chiqadi. Keyin line'ni chizayotgan vaqtda shiftni bosib chizishimiz kerak albatta. Chunki line shunda tekis mana shunaqa nima aniq 45 gradus, 90, 0 gradus, 100 gradus misol uchun bizga kerak bo'lgan gradusda chizadi qisqasini aytganda. Tushuntira oldimi? O'shaning uchun shiftni bosib chizishga odatlanamiz. Xo'p. Hozir mana gradusi qanaqadir o'zgarib qoldimi? Manimcha o'zgarib qolmadi. Tekis holatda turibdimi? Qanaqadir ko'zimga g'alati ko'rinyapti. Qiyshiq ko'rinyapti ko'zimga. Haqiqatdan qiyshayib qolgan ekan. Xo'p, agar mana shunaqa e'tibor qilamiz, qiyshayib qoladigan bo'lsa, keyin biz buni tikla olmaymiz. Bu yoqda gradus berilgan, lekin qanaqadir bilmadim, XT'de tushunarsiz ishlaydi mana shu narsalar. Xatoliklari, kamchiliklari, buglari bor XT'ni. Mana shunaqa jihatlardan. Xo'p, eniga masofasini yana bitta tekshiramiz. 64 turibdi. 80 qo'ya olamiz. Shift bosib orqaga qaytarib qo'yaman. Borderni ochiqroq rang belgilayman. Mana plus qilib mana shu yerga qo'shib qo'ydim o'zim uchun bu rangni. Endi o'zimizga kerakli ranglarni biz mana shu yerga plus qilib qo'ysak bo'ladi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Xo'p, keyin ketdi. Name, email yozamiz bu yoqqa. Ularni yozish uchun o'sha standart yozuvimizdan bitta nusxa ko'chirsak bo'ladi. Mana bu tepa qismda ishlatilgan yozuvimizdan nusxa ko'chirib olamiz o'zimizga. Mana stavit qildim. Xo'p. Name, xo'p. Endi name'da ham xuddi shunaqa ham ochiqroq variantga o'tkazaman. Xo'p, masofasi necha bo'ladi desa 10 piksel. Hozir kattaligini bitta ko'ramiz. Kattaligi 10 deylik 18 ekan. Biz 18 bo'ladigan bo'lsa, bu yoqqa beriladigan masofasini 20 piksel qilib turib beramiz uzoqligiga. Mana shunday holatda. Endi regular holatda buni preview qilib ham bitta tekshirish kerak. Ish qanchalik to'g'ri chiqyapti, buni previewda yaxshiroq seziladi, aniqroq bo'ladi. Mana previewda yaxshi holatda ko'rinyapti, lekin name juda ham och bo'lib ketgan ekan. Buni hozir o'zida ishlatilgan rangga qaytarib ko'raman. Xo'p, o'zida qanaqa rang ishlatilgan bitta tekshiramiz. Bunga ham plus bosib qo'yaman. Mana shu o'zida ishlatilgan rangni beraman. O'zi maksimal darajada kam ranglardan foydalanib turib dizayn qilib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ranglar soni ko'paygani sari ishimiz nima mixed bo'ladi, aralash dizayn holatiga kelib qoladi. O'shaning uchun soddaroq qilib kamroq ranglardan foydalanib, idealroq dizayn qilishga odatlanishimiz kerak doim. Xo'p. Tekshiraman.
negadir to'qroq ko'rinyapti mani ko'zimga. Xo'p, pastroqqa berganimga xo'p to'q bo'lib ketdi. Xo'p, ana endi yaxshi bo'ldi. Endi mana shu rangni men plus qilib turib bosaman. Bu rang kerak emas. Endi line'ga ham xuddi shu rangni beraman. Ikkalasiga ham xuddi shu narsani berdim. Xuddi shu narsadan nusxa ko'chiraman. Masofasini necha beramiz? 40 beramiz doimgidek. Qoidamiz bo'yicha xuddi shunaqa 40 masofa bilan joylashtirib chiqamiz. Hop, endi yozuvlar yozamiz. Email subject. Mana shuni full name deb yozib qo'yay. I bu yoqqa message. Message'da sal boshqacharoq holatda ishlashimiz kerak, e'tibor qilamiz. Chunki bu yoqqa kengroq, ko'proq narsa yoziladi. O'shaning uchun farq qiladi message'da, deylik, joylashuvidagi farqi bor. Buni nima qilamiz? Masofasini kengroq qilib turib beramiz message'ga alohida. Buni agar biz realistik holatda ishlayman desak, qanaqa qilishimiz kerak o'zi? Ichiga yoziladigan yozuvda taxmin qilinadi. Mana yozuv kattaligini ehtimolini olib turib, bungacha bo'lgan masofasini deylik 20 pikseldan boshlanadi desak, tugash masofasini ham 20 piksel deb turib hisoblasak, mana shunaqa tekst, ya'niki uch qator tekst bemalol yaxshi ko'rinadigan holatga keltirib, keyin nima qilish kerak? Bu yoqqa yozib qo'yishimiz mumkin. Yoki qanaqadir loring ipsum tashlab qo'ysak bo'ladi mana shu yoqqa. Va buni nima qilishimiz kerak? Juda ham ochiq holatda ko'rsatishimiz kerak mana shunaqa. Xuddiki bu shablon holatda yozib turganligini bildirish uchun. Bu yoqqa yozishim mumkin. Bu yerda sizning boyagi kompaniyaga yuboradigan xabaringiz joylashadi deb turib yozib qo'ysak bo'ladi. Bu yerga xabaringizni yozing deb yozib qo'ysa bo'ladi inglizchalab. Here you can write your message deb yozib qo'ysa bo'ladi. Shunga o'xshagan narsa turadi bu yoqda odatda. Endi mana bu yoqda endi qanaqadir e'tibor qilsak chizig'i bor. Bu nimani bildiradi? Chegarani ko'rsatishga deb o'ylayman. Yana ham aniq bilmayman men nima uchun qo'yiladi shu narsa. Shu maqsadda qo'yilsa kerak degan umid bilan chizamiz shuni. Xo'p, gradusi mana oddiy chizamiz. Oddiy chizib olganimizdan keyin 45 gradusga aylantiramiz. 45 bo'lganda ham qanaqa minus 45 ga aylantiramiz, ya'niki teskari tarafga qarab. Shiftni bosib biroz o'lchami kattaroq bo'lsa kichraytirib, kerakli darajada mana holatini joylashtirib olishimiz kerak o'zimizga. Yana bitta nusxa oldim. Kengroq qilib chizaman keyingisini. Endi mana shu ikkalasini bitta tekst holatga qo'yaman. Masofalarni tekshiraman. Mana mana bu yoqda paydo bo'lib qolayotgan deylik raqamlarni olib tashlaymiz. Ular nima qiladi? Masofalarni buzib qo'yadi bizga. Qanaqadir qishayib qoladi bor-ku, shunga tushunmayman. Nega bunaqa bo'ladi? Xo'p. XD'de shunaqa noaniq narsalar bor. Xo'p. Taxminan shunga o'xshagan narsa. Buni rangini bularga ham berishimiz kerak. Mana. Sal yaqin bo'lib ketibdi tagi. Shuni uzoqroq qilishimiz kerak. Bir pikselga ko'taramiz. Taxminan shunga o'xshagan narsa. Xo'p, endi bitta previewda tekshiramiz qanaqa chiqdi ishimiz.
Menimcha yaxshi chiqdi. Ya'ni ki ehtimoliy yozuv qanaqa holatda joylashadi, shuni hisobga olib turib biz to'g'irlab chiqdik. Lekin tagidagi chiziqlarni rangi juda ham nima deyli to'qroq holatda ko'rinyapti. Shuning uchun ranglarni biroz ochroq qilaman buni. Tagidagi chiziqlar rangini. Xo'p, shunda umumiy holatda bir xil holatda ko'rinadi. Mana yaxshi chiqdi endi. Xo'p, send message tugmasini to'g'irlaymiz endi. Tepadagi deylik ma'lumotlarni hammasini bitta gruppaga solaman. Send message'ni to'g'irlayman. Hop, send message. Piksel qilib turib to'g'irlaymiz va umumiy gruppaga solamiz. Bu yoqdagi rectangle'ni markaziga to'g'irlab joylashtirib qo'yaman. Hop, endi bu yoqda ehtimolli qanaqa? O'zi doim inson o'ylashi kerak, o'zi qilganim real holatda qanaqa bo'ladi. Yozuv yozganda mana bu full name degan yozuvni ustiga yozib yuboradi. Bu xuddiki tagida podskazka maqsadida, ya'niki qanaqadir odam tushunib olishi kerak, bu yoqqa nima yozuv yoziladi degan maqsadda yozib qo'yilgan. Full name o'rniga misol uchun Otabek deb yozadigan bo'lsak, mana shuni ustidan yoziladi. Xuddi shuni bu avtomatik yo'q bo'ladi, kursor qo'yilsa, keyin ustidan yoziladi. Demak, messejda ham xuddi shunaqa ehtimolli bilan qilish kerak ekan. Shunaqa holat ketadi messejda ham. Demak, nima qilish kerak bo'ladi? Mana mana bu misol Loring Ipsum'da hozir to'g'irlaymiz mana mana shuni. Hozir bitta ungroup qilaman umumiy holatda. Endi ben shunchaki enter enter qilib turib qo'yayotganim sababi bor. Hozir tushuntiraman. Bu yozuvda 26 ishlatilgan. 10 18 26. 18 26 to'g'ri. Xo'p, tagidagi Loring Ipsum'da o'chirdim. Mana endi ehtimoliga aniq bo'ldi va endi hozirgi mana qiladigan ishimiz to'g'ri chiqadi. Xudo xolasa. Xo'p, masofasi necha bo'ladi degan savol turibdi. Xo'p, masofasi bu yoqda necha bergan bo'lsa shu bo'ladi. 20 berganmiz. Demak, necha bo'ladi? 13 bo'ladigan bo'lsa 1 bittaga ko'paytiraman. Demak, bu 23 1 2 3. To'g'ri. Mana. Ana endi mana bu tagidagi Loring Ipsum degan xabarni o'chirib tashlayman. Bu kerak emas. Va buni o'zini mana o'zi standart holatda turibdi. Bo'ldi. Mana mana shu holat bizga eng optimal va to'g'ri yechimi berdi. Endi batnni to'g'irlab qo'yaman. Bularga nisbatan. Endi gruppa qilsam, endi mana shu qilgan ishim juda ham nima sifatli holatda ishlangan va hisobga olingan masofalar hisobga olingan ish hisoblanadi. Endi qolgan narsalarni qilamiz. Bu yoqda e'tibor qilsak, telefon va email adres shunga o'xshagan ma'lumotlar berilyapti. Shularni joylashtirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yoqda bizda ikonkalar uchun alohida kvadrat chizib olgandik. Mana shu kvadratimizdan nusxa olamiz. Bu yoqqa joylashtirib olamiz. Tagidagi yozuvlarni ham e'tibor qilsak, o'sha mana bu stilga juda ham mos tushar ekan. Mana shu stil bilan juda ham bog'liqdi uslubi. Shundan bitta nusxa olib, bu yoqqa ko'chirsak ham juda yaxshi ish bo'ladi. Mana. Endi buni rangini nima qilamiz? Oq qilib qo'yamiz tabiiy holatda. Oq bo'ladi. Va SEO optimization degan narsani yoniga bu yoqqa telefon raqami tushyapti. Xo'p. Buni tepa past qilib turib ishlasa ham bo'ladi. Hozirgi yuqoridagi stil bilan bir xil qilib turib ishlasa ham bo'ladi. Xohlasak. Mana mana bunday holatda qilib masofasini 10 beramiz. Tagidagi yozuvga ham qanaqadir chegara qo'yilishi kerak. Bu ma'lumot bilan uni o'rtasidagi masofani to'g'irlaymiz. Xo'p, bizda layout o'rtasidagi masofa 20 piksel berilgandi. Gutter width nima turibdi? 20 piksel turibdi. Demak, mana bu ma'lumotlar bilan ikkita, ya'niki yonma-yon kelayotgan ma'lumotlar o'rtasidagi masofa ham nima bo'lishi kerak? 20 piksel bo'lishi kerak mana. Xo'p. Telefon raqam, email uchun alohida. Email
Ve ikincisi address. Ketti. Şimdi malumatları ben kırtıp çıkamam. Fon üstü bir yazılı gereken. Hop, contact phones, emails. Address get yaptı ki. Hop, address'ten ki. Şimdi bu yaka telefon rakam. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yazıp koyulgen eken. Deylik shunga o'xshagan narsa aytdim plyusini qo'yib qo'yaylik. Qanaqadir realistik holatda hisobga olib turib yozish kerak mana shunda. Nega desa, qanaqadir ko'rinish holatini hisobini olib yozsak ish ham chiroyli chiqadi va misol uchun real dizayn qilingan vaqtda ish qanaqadir bir-biridan farq qiladigan bir boshqacha noto'g'ri holatga o'xshab qolmaydi. Şunu hesabına alıp durup kılış kere. Şimdi bu Amerika rakamı. American number. American number de yazdım. Yok ki American phone number diyeyim böyle de. Bana phone number de durup yazılıp. Karayla tepesi gibi. Bana phone number yakışırken. Contact phones mas. Phone number yazılıyordu. Kim beka? Telefon rakamı bana. Realni telefon rakamı. Cöyleş yakışı da var mı bana? Başkaca görünen. Hop bunda hem kodu şuna kadar. Realni telefon rakamı cahileyimiz. Hop orasını indi bolsa böyle de. Ben bu kayısıdır kısmını delik rakamlar orasını bolsa böyle de. Kayısı kodu, kayısı rakamı ozu. Şunu yaxşı çünüş gereği onun için. Amerika standartlarını çün alış gereği. Şu asası da bolu koysa böyle de. Mayla hazır bolu batırmayımız. İndi poşta. Mail. Ben bu, random e-mail alıp duruyor o zaman bana. Random e-mail. Şimdi ben random e-mail adres gereği. Şenge ben yazdım. Kanakadır bronlar sana yazış maksadım bu mu geldiği için. Bana temp mail diyen narsa var. Biz giz makladı. Bu kanakadır vaktin içeriği poşta tuzu verirdi. Bana misal için şunu kop koymam ben. Hop bunu koydum. Şimdi etibar kılığımız kanakadır uzun bulup getip kalı yaptı. Ve şunu hesabına alışımız gerek. Dizayn taşkarı geçip getip kalıyor. Demek biz ne alışımız gerek? Bunda karta suratını biraz kıskartırışımız gerek. Yani ki küçük rakılı bir işleşimiz gerek. Şundan mı böyledi? Bizde hazır gidelim ama yok alalım. 120 tip pasıdan 120 anı saklaşımız gerek böyledi. Hop. 540 mal dursun. Minus 8 şey diyen bu şey. Hop doğrulandı. Şimdi malumatlarını yana doğrulayıp koyalım. Arkadaki rektangle'ını lock koyalım. Endi poçtanın maklamı tepe rakı cevaplaştırışım kere. Masafasını kança veremiz dese o şu standartımız boyunca uzunsun. Kabul koyan standart boyunca 40 git uğrama. Hop bir oldu ya bu düşünme. 40 masafa bulan verdim. Hop endi hazır menge hazır layout keremez. Layout ke ihtiyacı bom yaptı endi. Şunu vaktince uçurup duramam. Bir yakınlaştırıp nima qolaman bularni ishlab olishim kerak. Pochta. Pochta xuddi shuni bitta nusxa olamanda yana bitta tashiyman. Xo'p, endi bunisini nima deb qo'yaman? Apply job deb qo'yaman. Mana buni support deb qo'yaman. Xo'p, shunaqa adreslari bor ekan deylik firmani. Firmanın namını delik misal için dip.
Ketti. Endi mana bu masofalar tiqilib qolgan ekan, shuni to'g'rilaymiz. Hoppa, mana to'g'rilandi. Adres. Adres, hop, qanaqa adres beramiz bu yoqda? Endi realni adres berish kerak, misol American adres deb yozaman mana. Adres format chiqdi yoki menga shunchaki adres kerak. Hop, mana. Hop, birorta joyda yozilganmikan bundoq kichik qilib. Hop, qayerda ko'rsatgan birorta adres. Mana mana bu yoqda adres bor ekan. Shu adresni oldim mana, nusxa ko'chiraman. Adres taxminan shunga o'xshagan narsa, holati, yozilishi. Agar biz chet el deylik saytlarni dizayn qilayotgan bo'lsak, realning veb saytdan olish kerak o'shani. Qanaqa yozilishini, ehtimolligini hammasini hisobga olib. Endi mana mana shu yerda man layoutni bitta yoqaman. Qaranglar, mana mana shu yerda layoutga tekislab to'g'irlab olish mumkin bo'ladi. Manda bunga imkoniyat bor. Albatta, men buni cho'zib qo'yaman. Ya'niki maksimalni uzun bo'lganda layoutni chegarasigacha nima qiladi, taqalishi kerak bo'ladi. Mana. Mana mana shunaqa holat qilib qo'ydim. Endi mana mana shularni umumiy bitta gruppaga solaman va buni nima qilaman? Yana xuddi shunaqa bu yoqdagi surat mapga tekislayman. Shunda ish nima qiladi, sifatli holatda ko'rinadi. Xo'p, endi tag qismini berkitib qo'yamiz, ko'tarib qo'yamiz, chunki bizda footerimiz mana shu kontakt bilan, kontakt as bilan tugagan ekan. Xo'p. Qanaqadir g'alatida, misol uchun XT da e'tibor qilamiz, mana bu yoqda e'tibor qilsak, strelka qachon chiqadi? Mana shu nuqtaga olib borish kerak iminni. Mana shu yoqda o'zida chiqmaydi, g'alati ishlangan bor-ku. Juda bir noqulay, mana bu yoqda qanaqadir ushlab surish problema. Surmoqchi bo'lsa, mana shu nuqtani topish kerak odam va mana shu nuqta bilan sursa bo'ladi. Qanchalik to'g'ri bilmadim, lekin balkim qanaqadir случайно surib olmasin deb turib shunaqa qilishganmi? Yaqinlashtirib olyapman. Xo'p. Endi bitta preview qilib tekshiramiz. Ishimiz qanchalik yaxshi chiqdi, tekshiramiz o'zimiz. Xo'p, endi buni sozlab olishda imkoni bor previewni. Hammamiz bilamiz buni. Previewni sozlab olishimiz uchun layoutni tanlaymiz va vertical mana e'tibor qilamiz. Vertical holatda 1000 holatda ko'rinyapti. Mana shuni men qanaqadir 3000 qilib qo'yay. Endi previewni bosaman. Oho, rosa bo'lib ketdi bu. 3000 ko'payib ketdi. Men buni 1500 500 ko'payib ketdi. 1920 beraylikchi. 1920, eniga 1080. Hop, bitta nol qo'shamiz. Full HD o'lcham bilan. Hop. Endi e'tibor qilamiz, mana ko'rib chiqamiz. Qilgan ishimizda hozir high fidelity wireframe holatida turibdi. Endi bunga ma'lumotlarni joylashtiramiz. Endigi etapda va shu bilan ish yakunlanadi. Demak, boshladik unda ma'lumotlarni joylashni. Xo'p, birinchi navbatda nimadan boshlaymiz? Suratdan va ikonkalar qo'yishdan boshlaymiz. Xo'p. Men Chrome'ga o'tib olaman bu yoqda. Ikonkalar qo'yamiz. Mana deylik Facebook. Facebook'ni qo'yamiz. Oldik. Xo'p, copy SVG. Xo'p, endi bunga tashlaymiz, Ctrl V qilamiz, shunchaki tushadi. E'tibor qilamiz, o'zi 24 ga 24 nimani ichiga joylashtirilgan alohida boksi bor o'zida, ya'ni 24 ga 24 holatda ishlangan. Xo'p, endi mana shu yoqda biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? Buni rangini oqqa bo'yab olishimiz kerak. Xohlasak bu yoqdan fil bilan o'zgartirsak bo'ladi. Shunda umumiy holatda rangini o'zgartirishimiz mumkin. Xo'p, bu yoqqa Facebook'ni qo'ydik. Yana bizda nimalar berilgan? Facebook, Instagram, Twitter. Instagram.
Hop, Instagram'da kaç halet teyze? Ben şu tokunu alayım. Hop, Twitter diye bunu sınavlarınız. Hop, o zaman şunları tartıp bilen cevaplaştırıp çıkışımız gerekiyor olaydı. Hop, bir adım dedik özge has mesafelerdeki kanuniyatı kollaştayı böyle. Ben 30 piksel bilen bulan aralık mesafesini veremem. Ana. Şimdi bir yoldaki biz rectangle'ımızga nispeten bunları da cevaplaştırıp koyuşumuz gerekiyor böyle. Bana cevaplaştı. Güde yakışık hal etti. Bana öyle şimdi hop ketti. Kim inerse bir yolda suret. Suratı biz unsplash.com saytıdan olsaydı böyle. Tepe kısmı da kana kadar misal için kana kadar biznesge taluklu inerse böyle yaptı. Ben de durup kıdıramam. Kana kadar burada bol yani. Kana kadar formal halette turgen varyantını kıdıramam. Hoş. Deli ben şunu koyayım. Yok ki karayım. Copy image. Bunu belgeleyip durup Ctrl V kısam şunu koyadım. Yok bunda bu nakal halet. Past appearance kısa içi sağladım. Zor. Ben şuna kısa bölerek. Yani şuna kılıp durup koysalar. Yani böyle. Demek copy kılıp durup past appearance kılamız. Yükle batırmayımız. Ketti. Devam ettiramız. Hop. Kingisi bir anda About Agency bölse kana kadar computer yoksa yenilerse durgendi. Bizim şimdi yoksa yenilerse koyalım. Businessman. Businessman'e kana kadar yakışır olmalı. Bana mamam için anca yakışır olmalı. Şu adını dinlendim. Tak koyup görüyoruz. Past appearance. Bu. Dahşet düştü. Hop. Şimdi working bir zaman kana kadar işletken Halat tasvirlediğin narsa kereyim hangi? Working ne doğru yazıldı. Hop. Kettik. Şimdi our services. Bizim hizmetlerimiz. Ana kadar bayağı biznesmenge kaytaman. Şu aldan topağımız buraya yapsın. Deli ben şunu koyamam. Surat tallaş, doğru tallaşan bitti. Yaxşı maharet hesaplanadı adam için. Bana karayla bana maş hal ettin maklingen. İçideki surat aylantırılı yani ki. Yani ki aylanıp koyan. Yani ki nime sebepten buna kabul oldu. Çünkü rectangle'da delik kanaka hal etti. 90 gradüske aylantırılı yani hal etti turuptu. Şu an için bunu nime kvarsa böyledi. Outline değiller mi de çünkü yoksa gen halet ki utkizish gerek. Make component, add to asset, make export. Hop, bir yoldan, benimce object bölümünden kılınsa gerek. Hop. And make export. Pass, pass'dan eken. Convert to pass kılaylı içi. Şimdi benimce doğru koyulsa gerek diye umutlanan. Hop. Yok, Barbara Muşaner'si tasarruf kılaylı eken. Kanaka tasarruf kılaylı yaptı bunu. Çüçünmedim. Bitti koyamız bana koygandan keyin buna kalkıp turup aylantırıp koyamız. Hop buna kasige buna kasige aylantırıp taşadık. Ha ben bir yoldan mı kem? Yok. Demez. Hop indi. Ben bilmedim lakin kanak turup bunu toğulla olsa böyle de maşnaka rectangle aylantırılıyken olsa. Hop indi benimce en yakışı geçim bir yaka bitti kayda çizip koygan yakışı iken.
3D emas bu, o'chiramiz. Hop, bu yoqqa bitta rectangle chizamiz. Hop, endi border'ni olib qo'yaman. Faqat bu yerga endi bu suratni past appearance qilib turib joylashtiraman va albatta suratda eng muhim bo'lgan joyini albatta nima qilish kerak, ko'rsatish kerak, shuni to'g'irlab qo'yilar. Hop, endi qaranglar, rang bilan qanchalik chiqishyapti. Agar uncha yaxshi chiqisha olmayotgan bo'lsa, shunga e'tibor qilamiz. Shuni to'g'irlab ketishimiz kerak bo'ladi. Hop, demek rasm tanlayotganimizda albatta bizdagi fonumuzda turgan asosiy rangga qanchalik u mos tushyapti, shunga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Yaxshi tushmayaptimi? Demek yaxshi tushadigan variantini topishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Hop, bizni varianti mana shunaqa, bizni servislarimizni ko'rsatyapti. Servisni ko'rsatgan vaqtda albatta o'sha qanaqadir ishga bog'liq holatni namoyon qilib berish kerak. Hop, shuni qo'yib ko'raylik. Bu menimcha yaxshiroq tushdi. Hop, davom ettiramiz. Endi portfolio ketyapti, qilingan ishlar. Hop, portfolioga ketdik. Agar dizayn yo'nalishi deb turib oladigan bo'lsak, dizaynga taalluqli narsalarni qidiramiz. Qanaqadir arxitektura deb turib, deylik, qabul qilaylik shuni. Qanaqadir interior deylik, mana interyerga bog'liq. Xo'sh. Mana shu. Oldik. Ana endi tiniqlashdi. Past appearance qanaqa ekan bu yoqda? Option comment kim va tugmalarini bosish kerak ekan. Option comment va ye bu yog'i yana qiziq ish bo'ldi. Bunda ham xuddi shunaqa boyagi naqa muammo bor ekan. Meni chizgan vaqtimda nima qilganman? Aylantirib qo'yganman ekan. O'sha sababdan shunaqa holat kelib qolyapti. Bularni yana o'chiraman deb bittalab qilib chiqishim kerak endi. XD'de shunaqaroq qisal jihatlari bor. Ba'zida qiynab qo'yadi. Bilmadim, balki yaxshiroq yechimi bo'lsa kerak, men bilmasligim ham mumkin. Xo'p. Ketdik. Hoppa. Yaxshi. Qanaqadir interyerga taalluqliroq biror narsa tayyorlangan narsalar, misol uchun 3D deb turib yozaylik. 3D renders deb yozamiz. Qani nima chiqar ekan? 3D renderga taalluqli nima bor? Yaxshiroq qani qo'ysak. Mana shuni qo'yamiz. Bu cho'zinchoqqa yaxshi turmayapti. Cho'zinchoq suratga qaranglarda, surat shunchalik yaxshi chiqqan holati, shunchalik yaxshi holatda ko'rinishi kerakki, bu nimaga sabab bo'ladi? Ishiq shunchalik sifatli holatda ko'rinishiga sabab bo'ladi. Manimcha eng yaxshi dizayn yo'nalishi bo'yicha qo'yganimiz yo'q, mana bu yoqda interyer bor ekan. Shuni yaqinroq holatda ko'rilgani bormi? Yaqinroq. Mana shuni olamiz. Copy image. Hop, ketdi. Interyerga berib yuboramiz, demak. Yana boshqa bormi? Boshqacharoq holatda, boshqacharoq fonda turgan interyerlarni ham qo'yib chiqsak bo'ladi.
O. Gitti. Copy image. Zo. Hop. Portfolio ham nima bo'ldi? O'sha deylik mavzuga mosroq holatda tanladik o'zimizcha. Endi keyingi esa our team jamoa. Jamoa bo'ladigan bo'lsa, endi bolalarning suratini qidiramiz. Hop. Mana shu bolani olaylik, rosa chiqib qolyapti biz bezda qilib. Birinchi sahifani. Oh, bunda ham shunaqa ahvol. Bitta nusxa olamiz. Orqaga o'tkazyapman men hozir buni. Bo'ldi zo'r. Endi nima qilaman? Bu yoqdagi kerak emas narsalarni olib tashlayman. Hop. Surat uncha yaxshi chiqmayapti bu qanaqadir. Bu klassik uslubda emas. Joylashuv, ya'niki odamni shuncha man deb turib yana qaytadan qidiraman. Hop. Mana shu bolani qo'ysak bo'ladi. Juda ham bosh qismi yaqin ekan. Sal uzoqroq tushgan varianti bo'lsa, yana ham yaxshiroq chiqadi, xudo xolasa. Shunga harakat qilamiz. Shunaqaroq holatda tushirilgan suratga. Mana mana menimcha uzoqroq bo'lsa kerak. Qo'yib ko'ramiz. Nisbatan uzoqroq. Yaxshi. Ketdi. Buni ichidan boshqasiga o'tib ko'ramiz. Qani nima chiqadi? Xo'p. Mana bu bratni olamiz. Tepeyi kotaramız. Foniye muhşar şeken. Hop. Katta rok kılamız. Asa rok kaçıramız. Bana. Yani hem katta rok simülerken. Şimdi zor. Bu sal. Alma şimdi maşı durursun fakat sal. Tepen o kadar koyar. Xo'p, bo'ladi. Ana endi tagidagi yozuvlarni yozib olish kerak buni. Ismi, xo'p, vazifasi va ijtimoiy tarmoq linklar berilgan ekan. Mana shu narsalarni qo'yish kerak. Mana shu yerda bitta xato, yana xato bor. Shu xatoni ham to'g'irlab ketamiz keyin. Xo'p. Ikonkalar, bu yoqda ikonkalar bor. Hozir surat mana bunga map qo'yib olaman. Map, ya'niki kartani suratini. Qanaqadir map dedim. Bizda bu yoqda e'tibor qilsak, qanaqadir Google Map'ni topa olmaymiz. Google'da o'zidan topish kerak. Map deb turib mana Google Map. Google Map deb qidiramiz, rasmlarga o'tamiz, bu yoqdan topsak bo'ladi. Xo'p, endi mana bu vositalardan hajmini katta holatga o'tkazamiz. Katta holatda mana mana buni topib, taxminan shunga o'xshagan narsani qo'yib qo'ysa bo'ladi. Copy image qilamiz yoki mana bunga o'xshagan qanaqadir chizilgan narsani. Mana shuni qo'yib tursak ham bo'ladi hozircha biz. Copy qilamiz.
e'tibor qilsak bu lokatsiyani ko'rsatib qo'ygan ekan. Biz ham shunaqa qilamiz keyin. Mana mana shu yerga bitta lokatsiya chizib qo'ysak bo'ladi biz ham. Aha. Shundoq qilib borderni o'chiramiz. Filiga murayna urilgan ekan. Va nima qilingan bu? Bitta nusxa olingan. Shift option bilan kengroq qilingan, shaffofroq qilingan va bunda holatda ko'rsatilgan ekan. Taxminan 60 qilamiz. Sal ichidagini kichikroq qilib orqasiga o'tkazamiz. Mana shunday holatda berdik. Taxminan bizga kerakli holat bo'lsa kerak. Xo'p, juda ko'payib ketdi menimcha. Mana shuni o'chirib tashlaymiz. Yaxshi. Xo'p. Ichidagi kichikroq ekan. Bitti işi sıfatlı çıkarış için albatta vaqt talab qilinadi. Shuning uchun biroz mehr berish kerak ishga. Mana shunga o'xshagan narsa qildim. Endi buniki ancha och variant ekan. Pastroqda qidirsak, shunaqa ochroq varianti ham chiqadi mana bunga o'xshagan mana. Qanaqadir shunga o'xshagan, kartaga o'xshagan variantlarni topib turib qo'ysa ham bo'ladi mana. Bu juda ham ketdi, mana bu chiroyliroq ekan. Mana mana shuni qo'yib yuboraylik emasam. Past appearance qilamiz. Endi qizil joyini qo'yish kerak suratda qo'yganda. E'tibor qilamiz, bu ham boyaginaqa aylanib qolgan ekan. Xo'p. Mana shu bitta aylanib qolib osmondan chiqardi ular. Xo'p. Shunaqa qilib qo'yaylik bo'ldi. Xo'p. Endi keyingi narsalar bu yoqda xo'sh belgilarni qo'yib chiqish kerak. Telefon raqamini, ikonkalarni qo'yishimiz kerak. Xo'p, ikonkalarni mana shunday holatda joylashtiramiz. Rangini oq qilamiz. Tagidagi boyagi biz chizib olgan rektangulni o'chirib tashlashimiz kerak edi bu. Kerak emas u. Xo'p, mail, mailga ham qo'yib olamiz. Mailga qaysi biri yaxshi tushadi? Mana shuni tanladik misol. Hop, filini oq qilamiz. Hop, yaxshi. Endi address. Location deyli. Hop, mana mana olamiz.
24. Orpasdagini 24. Tushunarli. Qilaman. Orqasidagini o'chirib tashlaymiz. Xo'p, endi masofasi 20 umumiy hisobda. Faqat bu yoqda surilish bor ekan birozgina. Adresni oldiga ham tushib qolgan ekan bitta probel. Masofalarni tekshiramiz. Xo'p, yaxshi. Zor. Hop. Bitta preview o'qib ko'ramiz. Hozir bu boshqa narsani ochmadi. Bu yoqdagi previewni o'chiraman. Hop, tekshiramiz. About agency yaxshi chiqqan. Our services de ikonkalar qolib ketgan ekan. Hop. Kim bu yoqda tagidagi ma'lumotlari qolgan va qolgan narsalar bitgan ekan. Xo'p, ben bunga line qo'ygan yaxshi chetiga, chunki mana bu yoqda oq joylari bor, yaxshi ko'rinmayapti mana shu. Ya'ni chegarasini ko'rsatib turishi uchun. Ya'ni ingichka 1 pikselli line qo'yib qo'yish kerak. Border yoqiladi va borderni rangini mana bunaqa och rangli border qo'yib qo'yiladi mana. Shunaqa. Xo'p, endi yana bitta muammoni hal qildik. Endi bu yoqlarga ikonkalar online marketingga, marketingga alohida market bo'lyapti, marketing internet. Xo'p, internet sev naqa chiqyapti. Marketingga nima qilsak bo'lar ekan? Biznesdan ko'raylik, nima chiqadi. Xo'p, biznesga taalluqli marketingni ko'rsatadigan ikonka. Xo'p, mana shu ikonkani tanladim. Endi ikonkani rangi qanaqa bo'ladi desa, o'z-o'zidan ikonkani rangi, xo'p, biz beradigan rangdan farq qiladi endi. Oq qilib turib, ya'niki har xil uslub qo'llasa bo'ladi. Men bitta yaxshi ish qilardim, zo'r chiqadi. Agar men shuni qo'llaydigan bo'lsak, doim zo'r chiqadi shu narsa. Xo'p, bu yoqda necha xil rasm? 36 ekan eng kattasi. Men taxminan 40 beraman bunga. Eniga va balandligiga 40 berib olamiz. Va mana shuni ichiga biz ikonkani joylashtirsak, bu zo'r ko'rinadi. Endi fillet ikonka uncha yaxshi chiqmaydi. Agar fillet beradigan bo'lsak, uncha yaxshi chiqmaydi. O'shaning uchun fill bo'lmagan holatidagi mana bu line bo'lgan holatida berish kerak. Xo'sh, bu qidirib ko'ramiz, yaxshirog'i bormikan? Online marketingga to'g'ri keladigan. Mana mana shuni olaylik. Figmada shaklni belgilab turib ustiga tashlasa, ichiga tushadi. Ikonka. Qanaqadir bunda bunaqa imkoniyati yo'q shekilli. Xo'p. Rangini buni oq qilamiz. Orqasidagini rangini esa nima qilaman? Xuddi shunday brand rangini. Hozir bizda ishlatilayotgan boshqacha bir siyoh rangmi, nima deymiz endi buni, ko'kmi? Shuni ishlatamiz. Masofa turibdi. Bu yoqdagi masofani to'g'rilaymiz. 20. Yaxshi. Xuddi shundan nusxa ko'chirdim. Davom ettiramiz. Xo'p, endi web development dasturlash kod
kodinga taalluqli ekan. Kodga taalluqli bo'lgandan keyin o'z-o'zida mana bu kod mavzusini topishimiz kerak. Xo'p, endi bu yoqda mana mana shu ikonka yaxshi tushadi. O'ylashimcha yoki yana boshqa variant bormi qanaqadir. Xo'p. Menimcha eng yaxshi tushadigani mana shu. İçindeki ikonkani o'zgartiraman. Qiyin qanaqadir. Xo'p. Kod ketdi. Ana endi tagidagi ma'lumotlar. Bularni ham masofasini hozircha kengaytirib olamiz. Keyin tepasidagi kvadratlarni olib tashlaymiz. Bulardan nusxa ko'chiramiz. 40 masofa bilan joylashtiraman va tepasini 20 pikselga to'g'rilaymiz. Mana. Endi web design. Design bo'lgandan keyin qanaqadir dizaynga taalluqli bo'lishi kerak. Xo'p, mana buni qo'yib qo'yaylik. Brush tool'da. Tik. Kingisi SEO Optimization. SEO'da nimadir bormi? Yo'q. Optimizatsiya. Xo'p, bunaqa narsani. Xo'p, qaysi yo'nalishdan topsa bo'ladi? Biznesdan taqdirlaychi. Optimization. Xo'sh. Aha. Menimcha shuni beraman. Bu qanaqadir maydaroq narsa ekan. Xo'sh, qaysi birini bersak ekan? Mana shuni beramizmi? Şunu verelim, medalını ver koy. Hop, buldu. Endi e'tibor qiladigan bo'lsa, our services nisbatan boyagidan ham ko'ra, o'zini mana bu originalidan ham ko'ra sifatliroq, yaxshiroq, chiroyliroq chiqdi. Buni asosiy sababi nimada? Asosiy sababi biz buni optimallashtirdik. Ya'niki yana ham kreativroq, yana ham yaxshiroq holatga keltirdik. Xo'p. Endi what we do degan yozuvlar boshqacha holatda berilgan ekan. E'tibor qiladigan bo'lsak, brand rangida ishlatilgan. Mana shu brand rangini o'zimizga qo'shib olaylik. Bitta brand rangiga o'tkazib ko'ramiz, qanaqa chiqadi. Menimcha yomon chiqmadi. Xo'p. Endi yana nimalar qoldi? Faqat menimcha our team tagidagi ma'lumotlar qoldi. Shularni joylashtirib olishimiz kerak our team tagida. Xo'p, buni ismlarni katta bilan yozish xato hisoblanadi, o'qishga noqulay. John. Xo'p. O'zimizning stilga o'tay, bu negadir qanaqadir boshqacha yozuv chiqardi. Xo'p, stilimiz bo'yicha, demak, ism familiyaga qo'llash mumkin bo'lgan yozuv mana shu yozuvdan foydalanamiz. Mana bitta nusxa olamiz. Va nima qilamiz? Buni oddiy yozuv holatiga o'giramiz. Xo'p, John Walker. Xo'p, endi buni semi bold tagidagisini esa regular yoki yoki light qilish kerak. Xo'p, D V
Deyelim web developer dedim. Yok yok. 3D developer. Buna job title'da and white collar gibi bir ilişki var. Şu an açıkçası geri. Fakat iyi girme demez. Şimdi bunu 16'da verişimiz geri. Hop, aralık mesafesini benim için başlı yetişik geri. Hop, king ise Hop, Tom dedik. Tom Owen. Hop. Marketing staff. Marketing staff. Hop, ketti. Developer design. Lisa. Dan Cooper. Aha. Hop. Designer. Hop. Hop. SEO alıp koyarız. Hop, SEO bu gendiğinden ki SEO birinci de duradı. Şimdi joylaşımını doğru joylaştırış dedi muhim hesaplanadı. Bir adayım kısa yine. Kayda işle alalımız özümüz gibi. Kanaklanma sayfalar boyunca. Bana 20 bu yöngeyem kana kadar 20 piksel masrafa bilen çoğalaştırsa yaxşı ben. Ben şunu pastige her tarafı 20-20 kılıp doğrulayalım. Bu. Hop. Zor. Our team diye joylaştırıp aldık. Halası hemen şey dedik ikonkalarını koyuşumuz mümkün. Bunu dedik bana ben şu üçele ikonkanı işleteyim mesela. Kanı pas gibi de koyup kuramız. Eğer katta yıkılmasa ben şuradan faydalanırız. Hop. Endi bitta preview'da ko'ramiz. Qanchalik yaxshi chiqdi ikonkani qo'yish. Hozir buni o'lchamini kichraytiradigan bo'lsak, juda ham kichkina bo'lib ketadi. Bunga ikonka kerak emas. Mana shu holati yaxshi chiqdi, mana o'ylashimcha. Endi umumiy ish tekshirib ko'ramiz. Qani biz tayyorlagan ishimiz qanchalik deylik. Holati yaxshi chiqdi. Xo'p, tepa qismi, header qismi, about agency qismi, our services ketyapti. Xo'p, undan keyingi qismi portfolio qismi, qilingan ishlar, our team, bizning jamoa va contact us, keep in touch, ya'ni ki bog'lanish qismi. Xo'p, shunday qilib sizlar bilan Adobe XD dasturida maksimal darajada o'sha landing page dizaynni noldan oxirigacha tayyorlab ko'rdik. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.